8 mart kuni ayolimga syurpriz qilaman deb Dubayga ikkita tur oldim. Onam buni eshitib, "Sani tuqqan manu Burj Xalifani xotinakang ko'rarkan" deb uydan chiqib ketdilar kechasi soat 3 da. Onamga ham olganimdan keyin xolangsiz ketmayman deb turib oldilar. Xolamga ham bitta olmoqchi edim, загран pasport yo'q ekan. Pasport olib berdim. Yozgi kiyimi yo'q ekan, kiyim olib berdim. Uyda kolbasa ham tugagan ekan. Keyin ayolim xafa bo'ldi. "Har 14 yanvar sizga mayka sovg'a qiladigan mani onajonimchi" deb mashinamni sotib qaynonamga ham bitta tur oldim. Qaynatam buni eshitib, rashkda 60 ga kirgan qaynonamga "Dubayda kiming bor?" deb janjal qilgandan keyin qaynatamga ham bitta olishga majbur bo'ldim. Uyga kelib adam bilan so'rasam, "Yaxshimisan, тапочка?" deb kutib oldilar. Onam adamga qaynatamga tur olib berganimni aytib bo'ptilar. Adamga ham tur oldim. Rejada bolalarimni akamnikida qoldirish edi. Akam "Iye, birga uchamiz deb o'ylabman" deganida akamga ham bitta tur olishga majbur bo'ldim. Xotinimni yaqinda ajrashib psixologga qatnayotgan opasiga psixolog "Havo almashtirmasangiz, ahvolingiz yanada og'irlashadi" debdi. Sotgan mashinamni ham puli tugagan. Shunda rahmim kelib o'zimni turimni opasiga berdim. U ham kerakmas deb bittada oldi. Bugun eson omon qo'nishibdi. Basseynda cho'milishayotgan ekan, onam video tashlab qo'ydilar. Tagidan "Bekor kelmading-da, Hikmat" deb xolam yozib yuboribdilar.